assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar sizlar bilan har doimgidek doktor sabirov agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga ulanish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin bu sizga bizni videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar bugun sizlar bilan jinsiy aloqa payti erta boshlanishi haqida gaplashib o'tamiz albatta bu ko'p erkaklarni muammosi hisoblanadi va bu haqida ijtimoiy tarmoqlardan ko'p savollar kelib tushadi shuning uchun bu haqida sizlarga kichkina qisqacha videorolik olishga qaror qildim unda azizlar boshladik albatta bu jinsiy aloqa payti erta boshlanish ko'p sabablar bilan vujudga keladi ya'ni yalig'lanish kasalliklari psixologik charchashdan va yana boshqa bir kasalliklar orqali shu jinsiy aloqa payti erta boshlanish kuzatilishi mumkin albatta sizlarga maslahatim birinchi navbatda jinsiy aloqada erta boshlanishni sababini aniqlab shunga qarshi davo choralari olib borganingiz ma'qul hozir aytib o'tadigan preparatim ya'ni bu sildinofil preparati bo'lib bu preparat erta bo'shanish payti bo'ladigan bo'lsa sizda ya'ni siz jinsiy aloqani planlashtirib qo'ydingiz masalan soat sakkizda jinsiy aloqa qilmoqchisiz siz shundan jinsiy aloqa qilishdan oldin bir soat oldin shu sildinofil preparatini bitta tabletkasini och qoringa ichganingiz ma'qul endi buni farqi yo'q lekin ochqoringa ichsangiz uni hazm qilinishi yaxshi bo'ladi va ta'siri ham yaxshi bo'ladi shuning uchun bir soat oldin bu preparat ichiladi shundan keyin ə, bir soatgacha albatta kutishingiz kerak bu preparat organizmga kirib so'rilib o'z ta'sirini ko'rsata boshlaydi shundan keyin siz ə, bir soatdan keyin ia qilishingiz mumkin albatta bu sizga sizni avval masalan uchh daqiqa avval jinsiy aloqa qilgan bo'lsangiz endi bu sizni o'n o'n besh yesa jinsiy aloqani uzaytirib berishi mumkin albatta bu, bu preparatni ichishdan avval instruksiyasi bilan yaxshilab o'rganib chiqqaningiz ma'qul sababi buning qarshi ko'rsatmalari bor masalan bu preparatni o'n sakkiz yoshdan kichkinalar ichishi mumkin emas va oltmish besh yoshdan kattalar va o'zida buyrakida jigarida kasali bor ya'ni o'zgarishi bor kasali bor kasallar bu preparatni yigirma besh milligrammdan ya'ni u tabletka o'zi yigirma besh milligramm ellik yuz milligramda chiqadi shuni siz yigirma besh milligrammini ichishingiz kerak bo'ladi bu sizga побочны yep kam bo'lishini ta'minlaydi bu preparat erektil disfunksiyani ya'ni jinsiy aloqa payti erta boshlanishini oldini olmaydi faqat jinsiy aloqani vaqtini uzaytirib beradi albatta buni davolagandan oldini olgan yaxshi shuning uchun siz birinchi navbatda sog'lom hayot tarzi zararli odatlar ya'ni ichish chekish shularni va albatta beshga birni ham kamaytirishingiz kerak albatta bu haqida ham ko'plab mavzular chiqarganmiz ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p savol kelib tushadi ya'ni masturbatsiya foydami zararmi albatta hozir bu haqida ham ozgina aytib o'tib ketamiz masturbatsiya qachon zarar qachonki siz bunga psixologik va fiziologik tarafdan o'rganib qolsangiz shunda siz organizmingiz uchun bu zarar hisoblanadi masalan kuniga ikki uch martalab kamida ikki marta qilsangiz kuniga sizda привыкание ya'ni o'rganib qolish kuzatiladi bu bilan keyingi hayotingizda sizga muammolarga olib keladi shuning uchun azizlar masturbatsiyani kamaytiring va albatta sog'lom turmush hayot tarziga rioya qiling bularni hammasi sizga jinsiy aloqa vaqtini uzaytirishga yordam beradi bu preparatni yana bitta qarshi ko'rsatmasi bor ya'ni peroniy yoki priapizm kasalligi bo'lsa vrach bilan albatta maslahatlashib bu preparatni ichishingizni tavsiya beramiz peroniy va priapizm haqida ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz bizni kanalimizda ya'ni youtube kanalimizga kirsangiz u yerda peroniy va priapizm haqida ma'lumot berilgan ya'ni batafsil ma'lumot berilgan shu yerdan bilib olishingiz mumkin azizlar hozirgi ma'lumotlarimiz sizlarga ozgina bo'lsa ham foydasi tegdi degan umiddamiz albatta bizni kuzatishda davom eting kanalimizga ulanish va layk like va kommentariyalarni yozib qoldirish esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling